assalomu alaykum Bizni tomosha qilib turgan aziz qadri baland mehmon va bizning obunachilarimiz va bizni tomosha qilib turgan do'stlarimiz kanalga yangi bo'lsangiz obuna bo'lib like va подписат bo'lishni unutmang endi ko'pchilik aytishi mumkin nima yangi keganda eskilar unut bo'ladimi albatta sizlarga ham alangali salomlar o'zimizning eski muxlislarimiz bo'lmasam qani ketdik bugun sizlar bilan biz panglina fosh qilamiz birinchi bo'lib vangelina kim uni ko'pchilik vanga deb taniydi ko'pchilik tanimasa ham kerak xullas kelom u vangelina bolgariyada bir ming yil o'ttiz yanvar kuni ya'ni bir o'n ikkinchi yilga o'tadigan kuni tavallud topadi vangelina boshida qishda tug'ilganiga zaif bo'ladi unga oilasi ism qo'yishni ham xohlamaydi o'lib ketadi da qaribsizki unga ism qo'yishadi ya'ni vangelina bolgariyada perevodida u xabar degan ma'noni bildiradi xabarchi keyin vanga uni otasi payti kelib urushga ketadi ha aytgancha birinchi jahon urushi bir ming to'qqiz yuz o'n to'rtinchi yilda boshlangan otasi urushga ketadi va natijada otasi urushdan qaytib keyincha ana onasi o'lgan bo'ladi va natijada qo'shni oilaga berishadi a bitta ma'lumotni o'qidik g'ir chopche ma'lumot o'sha chopcheni sizga ayyaa xudoga shukur aniq ma'lumotlarni aytyapman va ba, bangani qobiliyatini qatdan bilishadi u qobiliyati yo'q bo'ladi va ba, banga o'n ikki yoshda quyun uchirib ketadi uni va ko'zi ko'r bo'ladi otasi unaqa millionder oiladan tug'ilmagan oddiygina dehqonlar oilasidan bo'lganligi tufayli uni ko'zi ko'r bo'lib qoladi vangani birinchi bashoratda u erga tegmaydigan qarindoshini erga tegg'izgan qoyil qanaqa qilib endi qarang xo'sh oddiy o'rta xola oila bir kun vanga bashorat qiladi dugonasiga ya'ni tovachasini qiziga aytadiki san bugun erga tegasan ishongin faqat unga ko'ra san man aytgan ishlarni qilgin birinchi bo'lib ikingni kalta qil labingga qizil maymunni ko'tar aboour такой bo'l ko'chaga chiq короче yo'lingda ketgan kim bilan gaplasha o'sha sani taqding o'shan bilan bo'lib ket xullas ko'chaga chiqadi xullas jamila opa roliga kiradi va jamila opa o'sha kuni нормальный odamga erga tegib oladi uni bu bashoratidan keyin ko'pchilik ayollar va odamlar uni oldiga borishni boshlaydi u o'zini shahrida mashhur bo'lgandan keyin bolgariyani anaqasi shohi boradi ikkinchi jahon urushi bo'ladimi bo'lmaydimi deb vaziyat shu darajaga kelgan ediki germaniya o'zi kuchayib yevropani istilo qilishni boshlagan edi vanga hech ikkilanmasdan tez orada urush boshlanadi san germaniy tarafga o'tma degan bo'ladi natijada de germaniya tarafiga o'tmagan bolgariya prezidenti ya'ni o'sha bolgariy shohi yutib ketadi ya'ni germaniya yutqazadi undan keyin stalin oldiga borishni boshlaydi stalindan maslahat so'raydi u so'raydi bu so'raydi stalin aytadi sen ortiqcha harakat qilma yaqin orada o'lasan işte, o'zi umrini yashab oshini oshab bir oyog'i yerda bir oyog'i go'rda bo'lgan cholga yaqinda o'lasan deyish bu tabiiy hol chunki o'lim haq shundan keyin ham stalin o'ladi qizig' tasavvur qiling ketyapsi endi bashorasi siz yaqinda o'lasiz yoshigiz katta ekan ko'rab ko'rligini qiladi vangani aytgancha ko'zi ko'r bo'lgani uchun unga ko'pchilik ishonadi va natijada uni oже hamma osmonlarga ko'tarishni boshlaydi shu videodan ko'ra uni yer bilan bitta qilamiz xudo xohlasa alloh quvvat bersa chunki g'aybni faqat olloh biladi biz bandamiz va jumladan vanga o'z ishini qilayotganda koronavirus shartdan chiqadi deb aytmagan yaqinda kuchli virus bo'ladi ya'ni shamollashga o'xshagan u bu bo'ladi aytgancha o'sha paytda ikki ming vangani o'zi yaqinda o'ldi ancha bo'lmadi o'sha paytda vanga o'ttiz yil qirq yil oldin bitta virus tarqaladi u bu osiyodan tarqaladi yani u bu xo'sh afrikadan ebova virusi chiqdi lekin vanga undan oldin ebovani etmadi xo'sh rossiyadan cho'chqa bezi chiqdi yo' cho'chqa kasalligi chiqdi uni aytmadi aynan osiyodan chiqqandan keyin u hamma voy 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 deyapti demak banga g'irt yolg'oncha nima cho'chqa bezini aytmadi eboni aytmadi aynan koronavirus eydi lekin uni koronavirus ham degani yo'q masalan oddiy narsada ko'pchilik bilsa kerak masalan o'yin bo'ladi bo'lmaydi degan bo'ladi победа победа emas oxirgi minutlarda aytib qo'yiladigan bu ayib qo'yssiz beshyu nol hisobida mana shukompaniya komanda yutadi desangiz да конечно beshyu nol hisobida yutishi mumkin u to'qson to'qqiz foiz anga ham shunaqa bashorat qilgan uni ko'pchilik bashoratchi degan masalan hozir man aytadigan bo'lsam shu videoni siz ko'rasiz desamda shu videoni siz ko'rasiz desam bu bashoratga kiradimi д konечно shu video man shu joygacha kelgan bo'lsangiz albatta bu videoni ko'rasiz vanga ham xuddi shu bo'ladigan narsalarni aytgan agar qiyomat qoyim bo'lmasa qiyomat qoyim bo'lmasa hali ko'p kasalliklar insoniyat bilmagan kasalliklar chiqadi aziz do'stim unutmang bashoratchi polbin unga ishonish qur'on bilan payg'ambarimiz muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallamga kufur keltirish bo'ladi u keltirgan inson esa kofir bo'ladi va natijada agar bu gunohni gunohligini bilsa agar bilmay qilgan bo'lsa olloh tavbasini qabul qiladi allohu alam keyingi videolarda uchrashguncha video yoqqan bo'lsa lik kanalga obuna bo'lib qolishni unutmang chunki bu, bu ma'lumotlarni qidirish faqat sizlar uchun qidirdik boshqa birov uchun emas qadasdim Qanday oshgan bo'lsak, alloh o'zi kechirsin keyingi videolarda uchrashguncha kamina Ibrohim o'sha shahija